Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xo'p, obzorimiz Lolajon bozori S13 do'kondan qilibdi. Ko'rishingiz mumkin. Avto antipress moylarimizni tanishtirib o'tamiz. O'sha eng sifatli, yaxshilari, бюджетный lari ham assortimenti bor. Ko'chada avtolxonalardan topib olmaydigan variantlari yana bo'ladi. Sifati ham har xillari bor. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, kimga qanaqa Aptol antipress, universal moy, коробка moylari, жидкость lar, salon filtri, воздух filtrlar kerak bo'lsa, nomerlarni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib so'rashingiz mumkin. Narx navolari ham ko'chaga qaraganda ancha chiroyli narxda qilib beradi. Xudo xohlasa, assortimentlarda o'sha иномарка mashinalar uchun ham antipresslar, aptollar, moylar hammasidan bor. Xo'p, texnikalarga ham moylarni sotadi. Katta mashinalarga ham, xo'p, kanistrlarda katta 20 litrliklari ham bor. Bemalol kelib xarid qilib, shuni ham turishingiz mumkin. Salon filtrlari ham har xil firmalarniki bor, yaxshilari. Bunday mana shu moylar ham o'sha effekti yaxshi, toza moylar. Sabah buyursan ki özünü. Fanfara o'sha бюджетный, ko'pchilik бюджетный variantlari, klassik, Castrol, Fosser, har xil moylar bor. Bemalol kelib xarid qilib ishini ham qo'zaverasizlar. Bu bularımizdan litrga ham, kanistrda ham berilaveradi. Qancha kerak bo'lsa, bemalol kelib olishingiz mumkin. Xo'p, kim shunaqa moylar kerak bo'lsa, mana shu ekranda ko'rinayotgan telefon raqamlariga murojaat qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Videomiz kengroq tarqalishi uchun like, подписка bosib qo'yishingizni so'raymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Lolajon bozori S13 do'kon.